Rizvon tumanidagi 25-umumiy o'rta ta'lim maktabida ikki buyuk siymo, Mir Alisher Navoiy va shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Boburning tavallud kunlari nishonlandi. Maktabda buyuk siymolar xotirasiga bag'ishlangan madaniy-ma'rifiy tadbir, ona tili va adabiyot fani o'qituvchilari tomonidan namunali darslar hamda ularning g'azal va ruboiylari mazmun mohiyatini aks ettirgan zakovat o'yinlari ham tashkil etilmoqda. O'quvchilar g'azallarni, ruboiylarni yod olishib, mushoira va g'azalxonlik kechalari orqali musobaqalashdilar. Bu kabi tadbirlar yosh avlodga faxr va ajdodlarimizning boy merosini o'qib o'rganishga ko'prik bo'ladi. Atoqli shoir, buyuk zamirda, Zamiriddin Muhammad Bobur hazratlarining 541 yilligini nishonlash kabi xayrli maqsadda yig'ilishib turib